Yurtdoshlar, hozir qo'yadigan narximda Gentra topishlari o'ta qiyin. Faqat bizani kanalda bo'ladi, xudo xohlasa. Avvalambor like bosib videomizga obuna qo'yishni so'rab qolamiz. Bu mashinamizni xudo xohlasa Nexia 2 dan ham arzon narxda qo'yib berishga harakat etamiz. Qaranglar. 2016-yilda ishlab chiqarilgan жемчуг rangda bo'ladi mashin. Молочный desak ham bo'ladi. 4 yumshoq ballonlari bor, yurtdoshlar. Краска si chiqadi. Краска si bor, yurtdoshlar, удар yo'q. Berinda bemalol o'zingiz uchun tekshirtirib olsangiz bo'ladi. Чехол poliklari bor. Bu yoqda salon holatlari аккуратный bo'lib turibdi. Radarlarni ham qo'shib berib beriladi ekan, yurtdoshlar. Пробег chadi. Пробег 141 ming, yurtdoshlar. Salon holatlaridan bir qator химчистка kerak. Mashinada удар yo'q. Eng asosiysi suyanki butun, yurtdoshlar. Konditsionerlar hamma narsa ishlab turibdi. Konditsionerlar ham ishlab turibdi. Eng qizig'i, yurtdoshlar, motor ochilmagan bu mashinada. Motor ochilmagan, to'g'rimi? Klapan tuzilgan. Motor ochilmagan. Klapan bir marta tuzilgan, yurtdoshlar. Metan gazlari bu yoqda аккуратный bo'lib turibdi. Mashinamizning narxini kelamiz, yurtdoshlar, eng qiziqarli joyi 76 million so'm, yurtdoshlar. 76 million so'm Gentra nechik? 2016-yilda ishlab chiqarilgan. To'g'ri, расход i bo'lishi mumkin, lekin milliy narxda menimcha Gentra shu vaqtda chiqman deb o'ylayman. Fikrlaringizni kommentga yozib ketinglar. Telefon nomer 91lik 91lik 275 275 88 55. 88 55, yurtdoshlar. Shu nomerga aloqa chiqsa bo'ladi. Yashib chiroyli bahoda aytib beradilar.